Hammaga va barchaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi videoda biz sizlar bilan Argentinani aaa, nima desam ekan, poydevori bo'lib, ishonchi bo'lib, jahon chempionatlarida qo'riqlab turgan darvozaboni Emiliano Martinesni full qilamiz. Cho'zib o'tirmasdan unda Emiliano Martinesni olamiz. Undan oldin sizlarga bitta-ikkita gaplarni aytib olay. Mana bunaqa o'yinchilar keldi. 2 kunu 9 soat vaqt qolib turibdi, lekin siz bu videoni ko'rganingizda 32 kun bo'lib turadi, chunki keyin 32 kun vaqt beradi. Vaqt ichida ochasizlar buni. Mazza qilib ochib yurasizlar. 32 kun ketmay turadi. Shuning uchun olmoslarni jamg'arib mana bunaqangi yig'ib yuringlar. Yozda Champions playerlar ham keladi, shunga ham yig'ib yuringlar. Unda Emiliano Martinesni olishni boshladik. 1825 tangaga, bo'yi 195 santimetr ekan. Unda oldik. Grafikalar вообще bomba. Mana Emiliano Martinesni ham oldik. Endi bitta open pack qilib yuboramiz shu joyiga. Omadni qaranglar, videoda omadni qaranglar mana. Omadni qaranglar. Yana bitta open pack ketadi. Omadni qaranglar-da. Sig'mas ekan. Shuning uchun bularni sotib yuboramiz. Mana kuchaytirgich olib beryapman-da obunachimizga. Endi Emilianoni full qilishni boshlaymiz. Emiliano qani? Zaxiraga tushdi shekilli. Emiliano Martines qani? KKlarga o'tamiz va Alisson o'rniga qo'yib olamiz. Endi esa kuchaytirgichlarimiz talaygina, olmoslarimiz ham talaygina. Birin-ketin kuchaytirishni boshladik va KKlarga tushdi. Endi esa yana KKlarga 84 bo'ldi. Hozir 85 bo'ladi, chunki ikkitadan bitta darvozabonni full qilish uchun o'zi 20 ta oddiy kuchaytirgich ketadi. Shuni ham aytib qo'yay ma'lumot sifatida. Hozir 86 bo'ladi, mana aytdim-ku. Endi 87 bo'ladi. Mana ikkitadan bittasida bitta daraja plus qo'shilib boradi darvozabonlarga. Mana 88. Hozir 89 bo'ladi-yu, kuchaytirgichlarimiz tugaydi, keyin olmos sarflab boshlaymiz. Mana faqat GKRga tushdi desak ham bo'ladi. 90 bo'lib ketdi. 69 danmi, 79 danmi? Juda yaxshi kuchayapti. GKXga ham mana tushdi va nihoyat. Biz bundan 100 chiqara olmaymiz shekilli. Yashildan Narumadan 100 chiqaribdi odamlar. Mana GKR 93, GKX 88 va Emiliano Martines full. GKR 93, GKX 88 bo'lib, Emiliano Martinesimiz full bo'lib qoldi. Endi obunachimga sizlar kommentariyada maslahat berasizlar. Obunachimdan akkaunt oldim-ku. Mana turibdi akkaunt, ko'rib turibsizlar. Men obunachimga aytdim. Bunaqa ko'p futbolchini full qilishingizga 1 yil ketadi dedim. Agar 24 ga 7 o'ynasa 1 oyda ham full qiladi, to'g'ri. Mana zaxiradagi o'yinchilarni ham ko'rishlaringiz mumkin. Mana keraksiz o'yinchilar juda ko'p-da bu yerda. O'zlaringiz ko'rib, keraksiz o'yinchilarni kommentariyaga yozib ketinglar. Sotadigan o'yinchilarni. Mana sotilishi kerak bo'lgan o'yinchilar juda ko'p. Men shuni maslahat bersam, tushunmadi obunachimiz. Obunachimizga ham kattakon rahmat. Videoga akkauntini berib turibdi bizga. Qizg'anmasdan ayrimlar akkauntini juda qizg'anib berishmaydi, mayli o'zi biladi. Xullas bu obunachimizga kattakon rahmat baribir.
Jo'raxon ismli obunachimiz. Mana ko'plab skautlar ochib, kuchaytirgichlar ko'paytirib beryapman, lekin bularni sarflamaymiz, chunki sizlar kommentariyada yozasizlar qaysi o'yinchilarni sotishini, keyin shunga qarab obunachimiz o'yinchilarni sotadi, keraksiz o'yinchilarni. Keyin esa o'yinchilarni full qilib, yana bitta video chiqaramiz kuchaytirgichlarni yig'ib. Xudo xohlasa Mario Balotelini ham full qilib video chiqaramiz. Shu videodan 60 ta like yig'ib bersanglar, qo'lingizdan keladimi? Shuni aytinglar menga hamda kommentariyaga yozib ketinglar. Mana ko'rdinglar, qaysi o'yinchilar kerak emasligini yozib ketinglar. Mana bu yerda ham bor. Mana qaysi o'yinchilar kerak emasligini yozib ketinglar. Endi bitta live o'ynavoramiz. Biz avval taktikalarni to'g'rilab olaylik. Taktikalar ochilmagan shekilli. Bazalar yaxshi kuchaytirilmagan shekilli. Olmos ko'p, olmos jamg'arib turibdi. Sizlar ham shunga o'xshab olmos jamg'arib yuringlar. Mana bitta onlayn o'yin o'ynavoramiz 32lik akkauntga qarshi. Ovozini o'chirib qo'yamiz. Mana boshladi. Endrik. Dembele. Keyin o'tib ketishing kerak edi. Romerodan o'tolmading, pasni qiyshiq beryapti, ko'rib turibsizlar. Men o'zim ham to'g'ri bermayapman. Xudo xohlasa endi bu yog'iga videolarni bosamiz endi. Raqibimizning akkaunti oddiyroq ekan. Dembele yetib ololmading, Alexander-Arnold. Modric. Paslarni to'g'rilab ber axir. Paslarni to'g'rilab ber, Modric. Qarigan futbolchilarga odat bo'libdi endi bu. Bu nimaga o'chik? Bu nastroydan to'g'rilab olish kerak buni. In-game tactics. Mana shuni yoqib qo'ysak, boyagi yerga borganda S harfini bosganda jarima maydonining ichiga tashlab beradi, bilsanglar. Shuning uchun shu joyini yoqib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir ko'rsatib beraman. Hozir men shunaqa qilaman deb to'g'riga tepib yubordi. Buni o'chirib qo'ygan ekan obunachimiz Jo'raxon. Bu obunachimizning akkaunti kuchsiz bo'lsa ham yaxshi o'ynab turibdi. Meni ham o'zi men o'ynayotgan akkauntim ham kuchli emas ekan. Lekin berib turganiga kattakon rahmat Jo'raxonga. Mujikni ishini qilib. Shuni ham ololmadi, ko'rdinglarmi? Shuni ham ololmadi. Men yana nimalar qilishim kerak bu yerda? Mana birinchi taym 0-0 hisobida. Ko'rdinglar? 0-0 bo'lib qoldi birinchi taymda. Mana Mendes o'rniga Salibani tushirdik. Bu markaziy himoyachi bo'lsa ham boshlab beramiz. Qotyapti internet. Internetda biroz muammo bo'lyapti menda. Mana shu Rudigerdan olib qo'ysam yomon qilardim, lekin o'yinchilar charchaganmi deyman. Oldirib qo'yib yotibdi-yu.
Shunaqa qilib Wi-Fi qotib qolsa juda asabing buziladi odam. Juda asab buzilyapti, juda. Mazza qilib o'ynolmaysan nega? Dembelega o'tishi kerak edi to'p. Balansli o'yin o'ynayapmiz hozir. Endi hujumli o'yinga qo'yib oldik. Endi o'yinni ko'rasizlar. Xudo xohlasa bitta editdan bosib yuborasizlar. Ovozlarimni qo'yib oldirib qo'ydik. Qaytanga o'zimga gol o'tkazib qo'ymoqchimanmi? Xudoga shukr. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Gol o'tkazib qo'ymadik. 0-0 bo'lib qolsa lekin uyat bo'ladi, jigarlar. 0-0 qilib qo'ysak uyat bo'ladi, uyat bo'ladi, uyat bo'ladi. Uyatga qolamiz jigarlar. Obunachilarimizning orasida. Dembele. Gol! 90+2 da gol. Nega kulyapti o'zini ustidan? Sizlarni uyaltirib qo'ymaslik uchun men gol uryapman. Kulgani uchun ham golni ko'ramiz. Raqiblar ustingizdan kulsa, gol uring va uni ko'ring. Rohatlansin goldan. Oxiri o'zi ham chiqib ketadi hozir. O'zi ham chiqib ketadigan darajaga olib boramiz. Yoki bitta gol o'tkazib berib, ekstra taymlarda xo'rlasakmikan bu raqibni. Boyaga qaysi o'yinchilarni sotish kerakligini kommentariyada yozib qoldiringlar. Mana bittasida yutdik. Kulganicha qolib ketdi. Kimni ustidan kulganini ham bilmaydi. Mana bu reklamani ko'raveramiz. Aybga buyurmaysizlar. Bu ham bitta DLSga o'xshagan futbol o'yinini reklamasi ekan. Reklama qilib beryapman sizlarga. Salah asosiy o'rinda turar ekan. Bu APLnikimi ekan yoki Color Block. Bu ham normalniy o'yin. Internet yo'q payti o'ynashga juda normalniy o'yin. Lekin mana bunaqa reklamada ko'rayotganlaringlardek emas. 93 tanga berayotgani uchun bir reklamani ko'rgandim. Mana bu reklamani esa mayli buni ham ko'ramiz. Lekin buni ko'rmasdan o'tkazib yuborishni siri bor. Hech kimga o'rgatmaganman. Aslida yo'q deb yozishni keragi yo'q. Buni siri bor. Bitta ko'k agent oldik. Buni ham hozir ishlatamiz. Mana bu Sakaga e'tibor beringlar. Necha yildan beri 84 holatda turadi. Puli ham o'zgarmaydi. Ko'k agentni ochamiz va Araujo tushdi bizga. Endi yana nimalar qilsak bo'ladi? Videoni qiziqarli qilish uchun yana nimalar qilsak bo'ladi, jigarlar? Keyingi videoda nimalar qilishimizni kommentariyaga yozib ketamiz. Xayr, salomat bo'ling, kanalimizga obuna bo'ling.